Mashinamiz Captiva ko'raverasizlar. 2012-yil 11,5 ming deyishyapti ekan. Ko'raverasizlar. Yangi diskalar qo'yilgan, saka diskalar. Mashina qayerdiki? Oltiariqdiki. Kraskalar qayerda? Kraskalar toza. Lyuki ham bor ekan. Ko'raverasizlar orqalarini. Lyuki ham bor ekan mashinani. Ko'raverasizlar orqalar. Voy, shuni. Ko'rasizlar mana orqalari. Orqalarida sideniyalari bormi? Orqa sideniya yo'q ekan. Ko'rasizlar. 65 ta limita ikkita bor. Telefon raqamlaring 95 95lik 400 400 00 23. 00 23 raqamlarga bemalol chiqaverasizlar. Mashina zo'r holatda.